Qishloqlar qanaqa maktab? Biz maktab уже tugatib bo'lganmiz-ku. Kompot bir bizga ishonyapti, biz как будто o'qiymiz kelyapti, lekin maktabni sog'inib qoldik biz. Man umuman sog'inganim yo'q. Bir endi bizga sizlar esinglardan chiqarib qo'ydinglar уже hamma Minecraftdagi narsalarni deb. Qanaqa esimdan chiqazamiz? Axir hamma narsani bilaman, ustozdan ham ko'p bilaman. Qanaqa narsa скрафт qilish kerak, qanaqa narsalar qilish kerak, bunaqa narsa o'xshash yo'q. Man bilaman-ku ustozdan ko'proq. Mayli, maktab sog'ingan do'stlar, san ham, Kompot, maktabga maza qilib o'qib chiqamiz hozir. Ну, sog'indim desam bo'lmaydi-yu, mayli, video olib chiqamiz. Hamma salom do'stlar, men otim Kompot. И bugun biz maktabga keldik. Assalomu alaykum, birinchi kabinet qayerda edi? Birinchi kabinet to'rga rost va o'ngga. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat do'stlar. Yangi joyga xush kelibsizlar. Xullas, biz maktabga keldik. Mana buni qaranglar, nima papkalar qo'yishga joy ekan, раздевалка qo'yasizlarmi? Ha, yo'q, Kompot, biz sinfga qo'yamiz papkalarni. Bo'pti, bo'pti, qishloqlar. Obbo, do'stlar. U mana bundan qaranglar, papkalar ham zo'r bo'lib ketgan hozirgi vaqtida. Bizani vaqtda bunaqa bo'lmas edi, do'stlar. Anchadan beri maktabga boryapman, esimda yo'q, уже qancha bo'ldi maktabga borayotganim, lekin rostdan ham zerikib qolman, lekin borgim kelmayapti baribir-da. Mayli, do'stlar, qaniydi birinchi kabinet? O, mana ekan birinchi kabinet. O, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otingiz nima edi? Mani otim Kompot. Kirsangiz bo'ladi. Bo'pti, bo'pti. Oh, nima ekan qishloqlar? Ha, Kompot yaxshi ustozga o'xshayapti lekin. Ну, ko'ramiz darsni kelgandan keyin. Xo'p, qo'ng'iroq ham bo'ldi. Endi darsni boshlasak bo'ladi. Birinchi dars matematika. Mana siz Kompotmidingiz? Ha, man Kompot edim. Manga aytingchi, siz nimadir integrat объем haqida bilasizmi? Nima? Nima? Bu qanaqa so'zlar bu? Bu matematika. Bilmasangiz hozir bu temalar hammasini tushunib olasiz. Obbo, nima deyapti qishloqlar? Qanaqa matematika? Minecraft o'rganish kerak-ku. Bo'ldi, bo'ldi, gaplashmanglar. Давайте, mana endi daftarga yozinglar. Qishloqqa nima bo'lyapti? Nima yozish kerak? Nima qanaqa aytyapti? Qanaqa matematika? Bilmadim, Kompot, Minecraft o'ynashga keldik sen bir bizga shunaqa qanaqa matematika endi? Obbo, qanday bo'lmasam hammasini daftaringizga yozib olinglar aytayotgan gaplarimni. Ha, xo'p, xo'p, давай. Uxlagim kelyapti. Ey, Kompot, Kompot, nima qilyapsiz bu yerda? Uxlash mumkin emas-ku axir. Nimaga uxlamadim-ku man axir. Ey, uxladingiz, nimaga mani aldayapsiz? Ko'rib turdim-ku, siz hammasini yozadigan umiddaman. Qishloqlar nima bo'ldi sizlarga? Ha, hammasini yozdim man. Ha, bo'lmasam yaxshi hammasini yozgan bo'lsangiz, chunki keyingi dars bizada контрольный bo'ladi. Nima контрольный? Qanaqa контрольный? Bo'ldi, hammasini yozgan bo'lsangiz, контрольный ni ham bemalol yoza olasiz. Man darsni yana aytib qo'yay, uxlash mumkin emas. Obbo, mayli, ha, yozdim man hammasini, bo'pti, контрольный bo'lsa. Obbo, qishloqlar nima bo'lyapti? Kompot, yaxshi o'qituvchi hozir chiqib ketdi. Xullas, nimadir qilish kerak, Kompot. Ikkovlamiz контрольный ni biz ham ishlab olganimiz yo'q, biz ishlab yozganimiz yo'q, biz ham uxladik yarim dars. Obbo, man o'zi ertalab 7da turganman, albatta uxlayman deb, вообще uxlagim kelib ketyapti. Qanaqa контрольный ikkovlamiz-ku, yomon bo'ladi-yu keyin. O'qituvchi, ha, Kompot, nima qilyapsan bu yerda? Ha, man papkam olishga chiqib keldim-da. Давай, давай, tezroq bo'lgin. Hozir перемена уже tugaydi, man o'qituvchi yoniga gaplashib ketyotgandim. Bo'ldi, bo'ldi, siz ketavering, man papkani olishga ketyotgandim. Obbo, do'stlar, kuzatib turadi endi man buni qanaqa контроль, yana nimadir qilish kerak. Yana uxlashga ham ruxsat bermayapti. Yana qanaqa matematika, do'stlar, Minecraft o'ynatish keladi-yu. Mana shu o'tirsammikin раздевалка da yo'q, bu yoqqa kirib keladi-yu. Mana shu turgan bo'lsa kerak. Ha, turibdi ana. Ha, mayli, endi sinfga kiramiz. Nima qilaman boshqa? Ha, bo'ldi, Kompot, sinfga kirib, papkangni olib bo'lgan bo'lsang, hozir bir daqiqa man chiqib ketaman. Bo'pti, bo'pti, o'qituvchi. Mayli, ishni yopamiz. Qishloqlar, nima qilamiz endi? Kompot, man ham bilmadim, lekin nima qilishni nimadir o'ylab topish kerak edi. Nima o'ylab topamiz? Balkim to'xtanglar, qishloqlar. Man bitta zo'r narsa o'ylab topdim-da. Ha, Kompot, nima ekan, bizga ham ayt. Yo'q, faqat bitta o'zimga o'ylab topdim. Sizlar ham o'ylab topinglar, chunki man sirli uy qurmoqchiman, lekin qayerda qursammikin sirli uy? Nima sirli uy sinfdami? Ha, sinfda bo'ladi, qayerda bo'ladi? Yana hamma dars tugagandan keyin chiqib ketaman keyin. Nima, kompon, unaqa qilish mumkin emas-ku axir. Nimaga mumkin emas? O'qituvchi bilmasa bo'ldi-ku axir. Bilmadim, kompon, karta qo'rasan endi sirli narsani. Manda hamma instrumentlar bor-ku axir, bo'ldi qishloqilar. Mani etmay etib qo'ymanglar o'qituvchiga, bilmagan qayerdaligini deylar. Ha, mayli, kompon. Ha, bo'pti, qishloqilar, hozir nima ko'rasizlar, qayerda qursammikin? Stol tagida qursammikin yoki doskani orqasida? Judayam zo'r o'yi bo'ldi. Doskani orqasida quraman. Bo'ldi, bo'ldi, qishloqilar, mani aytib qo'ymanglar, iltimos, bilmagan deb qo'yinglar kompot qayerdaligini desam. Xo'p, kompot, xo'p. Voy, shunaqa dars qurasanmi? Mana doskani orqasida ko'rinmaydi-ku axiri. Hozir o'qituvchi yotgan bo'lishi kerak o'sha. Ha, kompot, o'qituvchi kelib qolishi kerak edi. Qishloqlar, judayam zo'r bo'ladi. Hozir akvarium orqasida quringlar, kitobxonani orqasida quringlar. Bo'ldi, hozir man kelyapman. Qishloqlar, o'zinglar ham sirli qo'yinglar. Xullas, man ketdim. O'qituvchi kelayotgan ekan, уже tez kirib olaman. Давай. Yopamiz. Ne yopilmayapti bu? Yopil. Ana bo'ldi. Ana bu yoqqa ham o'tirib oldim. Стоп, стоп, стоп. Bilaman, siz hozir mani kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Man tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Ana bo'ldi, do'stlar, o'zimni sirli uyimni qurdim. Xo'p, hamma tayyormi контрольный ga? Tushunmadim, nimaga bu yerda kompot yo'q? Ha, kompot va Iltimos, qishloqqa eltib qo'ymanglar. Ha, kompot, kompot, biza ko'rganimiz yo'q, chiqib ketdi, hali kirgani yo'q sinfga. Ha, shunaqa deylar, bo'lmasam daftarni olinglar, sizlar контрольный yozasizlar. Uh, yaxshi, qishloq, yaxshi, menga mani aytib qo'yishmadi, qishloqlar, judayam yaxshi. Контрольный yozishadi hozir bu yerda. Aman bu yerda maza qilib o'tiraman. O'zimni yerimni to'g'irlab qo'yishim kerak. Polimni yumshoqqina yurishim uchun, do'stlar. Yaxshi bo'ldi shu sirli xonani qurganim. Ishni solamiz papkamdan, hozir hammasi контрольный yozayotgandan keyin man bu yerda sirli uy quryapman. Bo'ldi, daftarlarni olib bo'ldinglarmi? Man sizlarga hozir doskada yozaman контрольный ni. Bo'lmasa sizlar yozib olinglar. Dars oxirida tekshiraman. Давай, shoshinglar. Doska ochilib ketmasa bo'ldi de, do'stlar, qo'limdan yoki u ochib yubormasa bo'ldi. Endi bo'ldi, nima qilamiz? Bu yoqqa kalavatni hozir shoshmaymiz kalat qo'yishga. Birinchi pechka qo'yamiz, keyin верстак, keyin bu yoqqa sandiq qo'ymoqchiman. И sandiq bu nimadir yetishmayapti. Sal xonamni kattalashtirsam yaxshi bo'lardi. Xonam kattalashtiraman. Koridorga chiqib ketmasam bo'ldi. Mana shuncha yetsa kerak yoki o, ana bo'ldi. Mana koridor mana orqasida qo'rquvchilar o'tiribdi. Buni buzib yubormasam bo'ldi. Bu yoqqa man hojatxonami, vannamni qo'ymoqchimanda. Hojatxonani qayerdaman, papkamda bor desanglar, so'ramasanglar ham bo'ladi endi. Bo'ldi, mana shu yoqqa qo'yaman, bu yoqqa kalavot qo'yib qo'ysam, bu yoqqa rasm qo'yib qo'yaman, bu yoqqa факел qo'yib qo'yaman. Ana endi papkamdan bu yoqqa narsalar olish boshlayman. So'ranglar, so'ramanglar, do'stlar, tualet qayerdan papkamda paydo bo'ldi deb. И bu yoqqa раковина qo'yamiz. Bu yerda ko'p vaqt o'tkazmoqchiman-ku, axir bu yoqqa eshik qo'yib qo'yamiz. Axir manda yana zerikmasligi uchun kompyuter ham bor-ku, kompyuter ham qo'ysam bo'ladi bu yerda даже. Qani edi mani kompyuterim? И давай, oppa, mana rasmni sindirib qo'ysammikin yoki sinmasdan ham qo'ysammikin? O, sinmasdan ham qo'ysa bo'lar ekan. Ona kalavat, do'stlar, yumshoqqina o'tirib kompyuter o'ynab o'tiraman. Avvalo контрольный yozib o'tiribdi. Ey, bechora, bechora qishloqlar, bu yoqqa kirsa yaxshi bo'lardi, lekin qishloqlar, lekin o'qituvchi bilib qolardi, qishloqlar yo'q qo'yganni. Bo'ldi, do'stlar. Давай, давай, hamma narsalarni qo'yib qo'yaman. Endi uxlashga ham yotsa bo'ladi. Bo'ldi, bo'lmasa dars tugadi, qo'ng'iroq chaldi. Hammanglar daftaringlarni olib kelinglar контрольный bilan. O, do'stlar, man ketdim, birpas uxlab olmayapman-da. Voy, mazza qilib uxladim, do'stlar. Bo'ldi, o'qituvchi chiqib ketganmikin yoki chiqib ketmaganmikin, tekshirib ko'ringmikina, chiqib ko'rishimkina. Bo'ldi, bo'lmasa, qishloqlar, man ketyapman. Hamma контрольный larni tekshirib kelaman. Uh, ketyapti shekilli. Men yomon yozdim, lekin qishloqlar контрольный ni to'g'ri aytasan, hozir kompot mazza qilyapti. Rostdan ham mazza qilyapman. To'xtanglar, o'qituvchi chiqib ketibdi demak. Hozir o'yin yozib olish qo'yib qo'yaman, bo'ldi. O'yin yozib olish qo'yib qo'ydim. O'qituvchi yo'qmi? Yes, ana bo'ldi. Ha, qishloqlar, nima bo'ldi? qoldim. Kompon, biz ikkiga yozsak, hamma контроль deydi, bilmaymiz axir. Qishloq qilib, man bilan kirib ketsanglar bo'lardi, sirli uyga bekor ulgurmadinglar kirib ketishga. Ha, kompon, shuni bekor ulgurmadik, nima qilamiz endi? Mana qornim ochib ketdi, shuning uchun oshxonam yo'q, столовка chiqib kelmoqchi edim. Ha, ehtiyot bo'lgin, kompon, o'qituvchi turibdi yerda. Ha, o'qituvchi ko'rmasa kerak. U o'zini xonasiga chiqib ketgandir, mayli. Ey, kompot, san qayerda eding? Ne sinfda yo'q eding? Ammo sinfdan qochish kerak endi, do'stlar. Ey, bu yoqqa qishloqli etmanglar bilgan deb qo'yildi, iltimos. Ana bo'ldi. Ha, kompot qani? Kompot bu yoqqa kirib ketdi-ku. Ya, kompotmi? Bilmayman, biza kompon bu yoqqa kirgani yo'q. Nimaga mani aldayapsizlar? Kompot bu yoqqa kirib ketdi-ku axir. Aldamanglar mani. Yo'q, biza bilmaymiz, kompon bu yoqqa kirgani yo'q. Hu, yaxshi, qishloqli mani aytib qo'ymadi, do'stlar. Xullas, bo'ldi. Ana mana shu yerda o'tirsam bo'ladi. Столовка ga ham chiqib keta olmayman. Papkamda ozgincha ovqatim bo'lishi kerak, darishmasam o'shani yeb o'tiraveraman. Ey, bechora qishloqlar, mayli, axir bir kunga bordik-ku maktabga. Уже dars tugagandan keyin chiqib ketamiz. 2 oz nima bo'pti? Ha, bu yerda mazza qilib man uxlab olsam bo'ladi, kompyuter o'ynasam bo'ladi, sizlar uchun video olsam bo'ladi. Like bosish, obuna chiqmasa hamma har do'stlar. Keyingi jonda kuzatishga davom etinglar.